shunaqa narsaki, Allohning bergan ne'matini e'tirof qilib, unga javob qaytarish. Ana bu shukrona bo'ladi. Ne'matdan unumli foydalanish. Alloh Qur'onda aytadiki, "Sa'isa billah, va la in shakartum la azidannakum." Agar meni bergan ne'matimga shukr qilsanglar, men sizlarga u ne'matni yana ko'paytirib beraman dedi. Mana shu joyda la azidannakum arab grammatikasida asosida oladigan bo'lsak, o'zbekchaga tarjima qilganimizda juda ko'p degan ma'no chiqadi. Azidannakum deganda o'sha ta'kid deyiladi. Demak, Alloh taolo oddiygina qaytarishni va'da qilmayapti. Shukr qilsang, o'shindan yana ham ko'proq ziyoda qilib beraman deyapti. Bugun bu muhim narsa. Shukr qilishimiz kerak, alhamdulillah. Banda nima bo'lsa ham boshiga kelganda shukr qiladi. Bundan yomonidan Alloh saqlasin deydi. Mana shu bizni tarbiyamiz. Shuning uchun albatta shukr qilishimiz kerak. Bugunlik kunimiz, osmonimiz musaffo, xalqimiz farovon. To'g'ri, ozgina kasallik keldi, lekin Allohga shukr qilishimiz kerakki, vaqtida choralar ko'rinib butun xalqqa yoyilib ketmadi-ku. Buning uchun shukr. Butun olamda qancha insonlar bu kasaldan olamdan o'tyapti, lekin Alloh bizni ko'pchilikni vafotdan saqladi-ku. To'g'ri, bir nechta odam olamdan o'tdi, Alloh ularni shahidlar qatorida qilsin, oxiratini obod qilsin. Ularning taqdiri ekan. Lekin shifokorlarimiz, hukumatimizning qattiq sa'y harakati, butun xalqimizning duolarining barakoti o'laroq xalqimizni Alloh taolo yomonrog'idan o'zi saqlab turibdi. Bunga albatta shukr qilish kerak.